Xorazm viloyati Xiva shahridan bo'laman. Ism familiyam Roza Qurbonova. Bu loyihadan tanishimdan oldin buket kasalliklarim bor edi. Birinchi meni juda ham bezovta qilayotgan 24 soat bezovta qilgan desa ham bo'ladi. Belimda disk grijam bor edi, protruziya bo'ynimda bor edi. 28-30 yoshlar paytimda meni 160 davleniya bezovta qilgandi. Belimda kartsitsiz yurolmaydigan bo'lib qolgandim oxirgi 2 yil ichida. Bu 2020-yildan oldin bo'lgan. 2017-yil noyabr oyida eshitganman, faqat nima deydi, Yaponiyadan mahsulot kelibdi deganda umuman ishonmaganman va men Xorazmda natija olayotganlarni izlaganman va kutganman va bu izlanishlarim 2020-yilning yanvar oyigacha kelgan. Qoyil. Qanday natijalar bilan bizani xursand qilasiz? Birinchi marta ishonmadim. Tabiiyki, bitta tabletka meni hamma dardingni xalos qiladi deganda ishonmadim deb birinchi tabletkani shimgan zahotim ham men 5 soat uxlab birinchi marta miyam dam olib uyquga to'yib turganman. 3 ta tabletkada zo'r natija olganman. Bir kunda? Yo'q, 3 kunda. 3 kun ichida. 3 kunda bel og'rig'im ham, bosh og'rig'im ham, o'zimni tetik his qilganman-da. Men 3 kunda mehrim oshib qolgan va o'tkazgan 2 yilimga juda ham afsuslanganman. Tabiiyki, men 3 kunda bu natijani olganimdan keyin men o'z-o'zimga sig'maganman-da. Bizani amakim bor, amakimiz 63 yoshli amakimiz siroz pechin, ya'ni jigar sirozi bilan og'rib, uyda yotib qolgan holda edilar. O'sha doktorlarimiz ham ruxsat berishgan edi. Hech qanday choramiz yo'q edi. Men tavakkaliga bu mahsulotni iste'mol qilishlarini aytganman. Ertasi kuniyoq topib iste'mol qilishgan, 15 kunda natija olganmiz. 5 oydan keyin o'zi natijalari jigar sirozi yo'q degan, gepatit B-si yo'q degan analizlar bilan berishgan. Yana qo'shnilarim, yaqin tog'am, amakim, hamma yaqin qarindoshlarimizda zo'r natija olganman. Osteoporoz kasalligidan, zreniyadan eng zo'ri o'zim meditsina xodimasiman, buni aytib o'tmoqman. Necha yillik tajribangiz bor? Meditsina 10 yil. Ajoyib. 7 yillik bepushtlikdan ham o'zimizni vrachlarimizdan natija olganmiz. O'sha 2,5 oy mahsulotni ichgandan keyin 2021-yil sentyabr oyida ular farzandli bo'lishgan. 100% standart mahsulotlarni, ximikat mahsulotlarimiz bilan ishlaganimiz, yana bir nima, biologik faol qo'shimchalar bilan foydalanmasligimiz bu o'zlarimizni biologik qo'shimchalar haqida bilimlarimiz kamligidan juda ham afsuslanganman. Bugungi kunda o'sha afsuslarimni 2021-yil sentyabr oyidan keyin to'g'rilab, xudo xohlasa komandamda o'zimga o'xshagan oliy ma'lumotli nevropatolog va terapevt va onkoginekologlar bilan birga ish olib borib, Xorazmda o'zlarimizni zo'r natijalarimiz bilan insonlarimizni sog'ligini tiklashda hissamiz qo'shyapmiz. Albatta, bu mahsulotlarimiz bizga kerak. Nimagaki bizadan bundan keyin sog'lom yosh avlodni shakllantirishimiz uchun bizni avlodlarimiz ham ota-bobolarimizga o'xshagan, dunyo taniydigan, bizadan keyingi avlodlarimiz faxrlanadigan farzandlarimiz chiqishi uchun ham biz bugungi kunda bu mahsulotni har bitta xonadonga kirib borishiga sababchi inson bo'lish uchun ham men bu mahsulotni hammaga targ'ib qilyapman. Asosiy maqsadim shu. Bizani kelajak avlodimizni sog'lom va keng fikrlaydigan, dunyo tan oladigan insonlar faxrlanadigan yoshlarimiz kelib chiqishi uchun. Shukronalik yozsak, Allohimga behisob shukrlar aytaman O'zbekistonga kirib kelganiga bu mahsulotni. Yaqinlarim, O'zbekiston xalqimizni, hamma yaqinlarimizni birinchidan sog'ligini tiklash uchun va moliyaviy erkinlikka chiqib, shaxs sifatida shakllanish uchun ham men bu sohaga kirib keldim.